Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Moskva shahrida ishlab yurgan hamyurtlarimiz uchun qulay va ishonchli bo'lgan avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Reyslarimiz har kuni. Bemalol ekranda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz hamda o'zingiz uchun joy yozdirib qo'yishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 909 942 25 25. O'zbekiston raqamimiz esa 95lik kodi bilan 678 61 11 raqamlari orqali bog'lanishingiz mumkin. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.